Aka, bir minut qara. Aka, yomon sovqotib ketibsiz, tekinga kofe bor, beray. Yo'q, ey, tekinga ham. A, bering, ichaman tekin bo'lsa. Sovuqni qarang. Mana kofe. E, rahmat, baraka toping. Sovuqda ketadi-da. O, sizlar 24 soat ishlaysizlar ekan, ha? Ha, 24 Yana soat. tekin kofe, e, baraka toping. Mang aka, rahmat, zo'r ekan kofelaringiz. E, aka, kofe tekin-ku, lekin bitta sharti bor. Bitta tez aytish bor. O'shani bir nafasda bitta aytib bersangiz bo'ldi, kofe tekin. Aytolmasangiz, pulini to'laysiz. Qanaqa tez aytish? Eshitdik: bir tup tut, bir tup tutning tagida bir tup turib, bir tup tutning tomiri bir tup turibning tomirini turtib turibdimi, bir tup turibning tomiri bir tup tutning tomirini turtib turibdimi? Bir tup turtning tomirini turtib turibdimi, turib ey, turadimi, turmaydimi, sen nima ishing bor, ey? Ma, pulingni. Rahmat. Roziman.